Molni sultonlari keldi. Hashaki molni narxida qo'yib beraman. Bittadan laykni bosib, qo'llab-quvvatlab tursin. Assalomu alaykum, hurmatli chorvador akalar. Xudo xolasa yosh ko'chat, buqaning kelajagi bor. Zo'rlarini olib boqaman degan akalarimizga inshaalloh hoji akamizdan yangi partiyalarimizni qarshi oldik aka ukalar. Ekran qarshisiga yaxshilab joylashib, maksimalni kuzatib borasiz. Inshaalloh akalar yaxshi zo'ridan olib boqaman. Jaydaridan zeritim degan akalarimizga inshaalloh molni sultonlari. Kelajagi bor, Xudo xolasa olganda bitta rahmat aytib, sotganda xursand qiladigan buqalarimizni bugun chiroyli qilib hoji akamizdan ma'lumot olamiz. Ekrandan uzoqlashmasdan chiroyli kuzatib boraverasiz akalar. Manzilimiz har doimgiday Namangan viloyati akalar, To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idamiz. Xudo xolasa Nurmuhammad akamizni xonadonlariga tashrif buyurganmiz. Video boshida bittadan like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Biz ma'lumot olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Aka, Azizbek, hoji aka, yaxshimisiz, yaxshimisiz? sizmisiz? Sog' salomat. Xudoga Assalomu alaykum, mo'min musulmonlar hammalaringga. Akalar, har doimgidek kichkina iltimos, bittadan laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Imkon boricha molni sifatiga, zotiga qaraganda arzon chiqaramiz. Inshaalloh. Molni bo'yida emas, haligisida emas. Olinglar, baraka topadigan qilib beramiz, Xudo Xursand xolasa. qilamiz aka. Arzon Bugungi imkon soni boricha. Mana shu yerda soni 4 8 11 ta ekan. 11 bosh. Pitbull kamanda. Pitbull komanda. Xo'p, yemoq ichmoqlari sinovdan o'tdimi aka? Yemoq ichmog'i sinovdan o'tdi, mana saqchini chaynab turibdi jonivorlar. Dastlabki Xudo xolasa dastlabkasi vodiy bo'ylab. Ketaveradi, ha? Vodiy bo'ylab yetkazdirib beramiz, Xudo Qaysi xolasa. tarafdan boshlaymiz hoji aka? Mana shu kichik tarafdan boshlaylik. Puli yengillaridan ketaveradi. Puli yengilidan qarang. Mashalloh. Mana qarang, mana Mana shu aka ukalar, o'ta kam endi baxt ochilmayapti, ammo yaxshi mol mana shuni. 83 ekan. Mana birinchisi. Mana shvetimiz ikkinchisi. Mana qarang palasalarini. Mana olib parodamiz uchinchisi. Kichkina bo'yi necha chiqdi aka? 83 chiqdi. To'rtta. To'rttasi bir joyga. Aka ukalar, hammasini soniga chiroyli ahamiyat berib turasizlar va mana bu kalla qismlariga iloji boricha chiroyli kuzatib borasiz. Mana qarang saqchini chaynab turibdi. Oq quloq, oq tumshuq. Bir joyga tashlayman degan akalarga. Bittasi olsa Samarqandgacha qo'yib yubordingizmi? Ha, hammasini olsa qo'yib yubordik. Ha, to'rttani olsa-chi. To'rttani olsa unda shunday holatda. Hoji aka bitta bittasini oyoq qo'lini ko'raylikchi, bir yugurtirib yurgizib. Nima deysiz? Mana hozir mana shu to'qolimiz bor. Eng kichkinasi. Eng kichkinasi. Mashalloh. Xudo xolasa olib baraka topadigan-da. 3,5 oylikdan 4,5 oylikgacha sredna ko'z ko'rib Mana qarang. turibdi. Ma, Shoxi bu yo'q. Jonivor shoxi yo'q, to'qol varianti. Joning Olib baraka topadigan, mana qarang. Polvon yeb ichari zavod ekanlar Bu o'ta. Haligi mollar, bu to'talasini olishsa-da, bu bunga o'tsamasa ham bo'laveradi. Pilisos bu. Bu pilisos mollarni haligisini tozalab qo'yaveradi. Mana ochib ochib beringchi hoji aka. Mana bu. Ha, mana. Joning Mana sog'. shved deganlaring, mana qarang. Eshiklar Bu ochib jonivorni. ketdi. Mana qarang. Mana uchinchisi. Mana qarang, uchinchisi. Bu ham aka, mana qarang. Mayalar hamma yo'g'i kelishgan yosh buzoqda. Mana qarang endi shvedimiz palasasini e'tibor bering aka. Hoji aka narxi Oq quloq, oq tumshuq. Qo'yasizmi? Qarang, mana uni 12 demaymiz. Hop. Qarang, siz obunachilaringizga like bosib, Azizbek yuzga obuna bo'lganman degan odamga 11 million 700 ming so'mdan xayr kamini qilib beraman. 11 million 300 ming ortamiz bu aka. Yo'q. Azizbek bilasiz, Savdo qilyapman, sunnat u. Savdo sunnat, lekin Obunachilarga nimadir bilan biz xursand qilmasak, aka bizni labzimizga ko'rmay turib ishonishyaptimiz, nachi biz halollab qo'yishimiz kerak. bo'ldi, mana 11 million 700 dan vodiy bo'lib Aka yetkazib 11 beraman. million 500 mingdan yana kamini qilasiz o'zingiz. Yonga chiqmay qoladi Azizbek. Ha, Men hop sizga bering. mana 12 deb turib hali qilgim kelmadi. Aka, Qarang kam- Azizbek, kam xo'ra yigit hamisha kishini labzi sinmasin-da. Men 11 million 600 dan berishadi, vodiy 11 bo'lib million yetkazib 500 dan beraman. beraveringchi. Chiqmay qoladi. O'zlariga O'zlariga o'tib beraman ozgina sunnatiga. Bo'lmaydi, ha? Sunnatiga o'tib beraman lekin. Kelishtiramiz. Ha, sunnatiga o'tib Barakasini beramiz. bersin gap. Mana bir joyga olma, yakkalab olaman desa, pilisi ham bor, minisi ham bor. Minus ham chiqarib beramiz. Jaydarim oldi pulida hisoblab beraveringlar, olaverasizlar. Lekin buni o'zi ko'rib turibsiz. Xudo xolasi o'zini o'zi maqtab turib. Endi qarang, Azizbek, buni bo'yida emasda mana shu molni firmadan olib chiqqanman. 100% mana zagonda yurgan. O, ostlari ham o'ta chiroyli. Hamma yo'g'i prosta Nechinchi oy, hoji aka? bu ipda turmagan, ipda turmaydi. Agar imkon boricha endi o'rgatib beramiz ipga, agar ipda boqaman degan odamga. Asli zagonni molida bu. To'g'ri. Mana. Hay joning sog' bo'lganlar. Mana qarang. Aka ukalar laykni bosib qo'yinglar, mana sizlar uchun xudo xolasa issiqlarda mehnat qilyapmiz akalar. Mana qarang jonivorni. Oldi baq-baq o'nganlariga bitta chiroyli ahamiyat berib qo'ying. Mol Tilla просто balchiqda ham tilla, kallani o'zi Mana 1000 qarang. dollar. Hay, Mana qarang jonivorni. olib maza qiling hoji aka. Hayda beraman, oldi. Umidjon, Umidjon Otam hammasi mana. shularda. Nechtasini qo'yib bu berdingiz aka? 93tasini qo'yib beraman. Qorani ochib ochib bering. Mana birinchisi. Mana qarang ikkinchisi mana. Mana Hay joning sog' bo'lsin. qochib turibdi. Bo'ldi. Bo'ldi. Endi qochib oldi tarafida o'tib turib. Mana bak, oldi o'tamiz. Onasi 90. Aha. Endi bir aksiya bo'lsa bo'lsin, bir Xudo xolasa. 90 dan 1gacha. Ketaveradi. Qarang. Bu Aha. Nima deymiz hoji aka? mana uni siz obunachilaringizga Hop, 14, 13,5 yo'q. hop. 13 million 200 ming so'mdan vodiy bo'ylab yetkazdirib beraman. Xursandmisiz? Barakasini bersin. Mana qarang o'sha bo'yida emas, ammo uchalasi bir joyga chiqadi. Tanlab olaman desa, pilisi ham bor, minisi ham bor. Aka ukalar, haqiqatdan bo'yiga ishqiboz bo'lmanglar, bo'yi eshakda ham bor. Kelajagimiz Endi haqiqiy sultonlari chempionlaridan olaman degan akalarga biri 1 metr ekan, biri biri 1 metrga olsin. Qimmatini olaman, lekin yaxshisini olaman degan akalarimizga. Mana birinchisi, mana Mickey Mouse'imiz. Mana oq kalla mana shunimiz ham. Qani, hoji aka bitta ko'rsatingchi oldin, ha? Qani. Uzun. Endi jichcha videomiz cho'ziladi-yu, manfaatlarga olib chiqmadi degan. Haligingga mana Bo'ldi, qaytaraveramiz. orqalarini ham bir ko'rsating. Mana kalla oq kalla deganlarga Bitta narsasi mana gibrid Suyakli mol ekan, uzun mol ekan. uzunligi hamma yog'i kelishgan. Narigisi ham chakar emas ekan. Endi mana shu aytdim-ku, jichcha videomiz cho'ziladi, mana shularni bir olib chiqib ko'rsataman Azizbek. Mikrofon tushib ketdi hoji aka. To'xtab turing, pauza qilib turamiz. Hop, aka ukalar, xudo xolasa mana. Mana Azizbek, mana qarang. Haqiqiy sultonlarida bu. Oh, oh, oh. Ha, qochibdi. Oh. 500 ming qimmatiga oling, 1 million qimmatiga Ha. oling. Ertaga mana berayotgan rasxotingizga xudo xolasa ko'zingiz ko'rsin bu narsani. Mana qarang, oldi ham, orqa ham. Ziyon qilmanglar. Mana Mana qarang. do'stona tavsiya qilib ketamiz endi. Mana Do'stlarimizga. mana qarang. Oldi bilan mana baqarichim bag'ida ham, bag'ida ham bir xil turibdi. Mana olsin. Sultonini xudo xolasa olib boqinglar. Sultonini. Orqani, Ha, orqa yurishlarini. Hay, Xudo xolasa olib baraka topadiganda. Nasıl erkalatib boqqan desak ham xudo xolasa biz gapimiz to'g'ri chiqaveradi mana. Uchinchisini bular endi boshqacha dunyoda bular. Ishdan kelganda miyaga dam beradigan mollarda bular. Xolasa sultonlar. Mana qarang. Istagan yo'q, haligisi yo'q. Bexijolat dala qilib olishaveradi. Uchtasimi? To'rttasini qo'yamiz. Bir joyga. Bir joyga bir Qani. Ha shu sizni obunachilaringiz olib maza qilishsin. Shu to'rttani bir joyga tashlab qo'yaman Azizbek. Xudo xolasa, Imkon bo'lsa hammasini bir joyga olish. ha, imkon bo'lsa hammasini, bo'lmasam to'rttani tashlab qo'yib, kuzga ota-onamni hojiga jo'nataman. Sen ikkitasini boqib, sotib, jo'natib ikkitasini undan yana to'rtta qilib baylab qo'yaman degan akalarga mana. Sultonlari. Sultonlari. Mashalloh. Ag'i 1 metr chiqdi Azizbek. Hop. Bag'i 1.5 ekan. 1 metrdan 1.5 gacha. Ha. Endi mana shunimiz jicha pastroq chiqishi mumkin endi lekin buni o qarang, ko'chatini jonivorni. Voy voy. Xudo xolasa qaddi qomatlari ham udor darajada ekan aka. Xudo xolasa hamma yo'g'i kelishgan Azizbek. Qarang. Mana 18 yo'q nar. Nech puldan berasiz aka? 17,5 emas. Siz obunachilaringizga qarang. Mana so'ramaydan qilib aytaymi, sunnatiga o'tib beradi. Oraya chiqani oldin. 17 million so'mdan olsin. 16,5. Yo Azizbek. Chuqurlashib ketyapmiz. Chuqurlashib ketdik. 16 Yo bilasiz. Arzonmisiz? Yo mana Azizbek siz 8 obunachilaringiz. arzonmisiz? Yo Yo'q desangiz aytdimi? qo'shilolmaydi. Mana qarang, bo'ldi. 100 mingdan o'tib ber, 400 ming o'tib beraman. Bismillah xonasi hoji aka, siz Azizbek- savlatingizga yarashadigan chiqsangiz bo'ldi aka. Bo'ldi, boshqa gap sig'maydi. Hozir siz obunachilarimiz olsin. Barakasini. Ammo to'talasi bir joyga yakkalab olaman desa plyusi bor. Minusichi? Minusi ham bor. Ana endi gap. Minusi ham bor. Normalni minusi bor, normalni plyusi bor. Voy aka, buni masalan Ha. meni chaqirib, buni molni baylab, olib kelib, xudo xolasa qilishdan maqsad Sotish. Buni sotishda bu degani maqsadimiz. Telefon qilib, niyat Ha. qilib, mana shu mol deylik, mana shuni buni qaysidir bittasi menga yoqdi deb telefon qilsa, inshaalloh mendan bozordan chiroyli arzonroq qilib, Telefon qilgan odamni ishini bitiraman, Xudo Ay, xolasa. mashalloh. Telefon qilsa, mo molni uzunligini qarang. Inshaalloh olib baraka topadigan jonivor. Mana ana to'talasini bir joyga olib turib, kuzgacha boqib, ikkitasini sotib turib, ota-onasini hojiga jo'natsin, ikkitasini undan yana to'rtta baylab qo'ysin. ketaveradi. Ketaveradi, Xudo xolasa. Bugungi aka shularni xudo Bugungi xolasa shular bittadan laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Bundan da go'zallari, bundan da arzonlari Azizbek yuzda. Hurmatli aka ukalar, xudo xolasa pastdagi raqamlar hoji akamizning nomerlari. Azizbek uz kanalidan ko'rdim desangiz, yana nimadirlariga siylab beradigan joylari bor. Video yoqqan bo'lsa, bitta like qadab qo'ying aka.